sen kın çeşirin, sözlen şün çeşirin. Erkek hayım, yüzü hayım kızalağın. Kul sen gün de şirin, külgin de bol yeşirin. Kanı canım, manı canım kızalağın. Hayatımda çırağım, kızım nuru karağım. Yüreğimde medar yakşıyam sarlar kızalağım. İki nurli yanağım, sözü şirin kaymağım. Dilim sengi humar yakşıyam sarlar kızalağım. Sen eger sözü balım gül cemalım kızalağım. Ayt yine telegi bünçe güzel köylegi. Kozu çağım, kuğur çağım, kozmin çağım. Hayatımda çırağım, kozum nuru karağım. Yüreğimde medar yakşıyam sarlar kızalağım. İki nurli yanağım, sözü şirin kaymağım. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz Rustam choyxonasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Shahina oyini 14 yoshlari tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Ammajonlari, ikki nafar ammalari nomlaridan, amakilari, yangamlolari, dadajonlari, ayajonlari, onajonlari, bobojonlari nomidan, ya'ni barcha yaqinlari nomidan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor bo'lishganimizdan g'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta va hurmat va ehtiromda. Bugungi kechamizning haqiqiy malikasi, haqiqiy sababchisi bo'lgan davramizning eng go'zal qizlaridan Shahina oila davrasiga taklif qilamiz. Bunda ko'plab qarsaklar bilan birgalikda. Hayotda o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib yursinlar. Har doim dunyodagi eng bebaho ne'mat bo'lgan sog'lik salomatlikni jannatga tilaymizlar. Qolaversa ayajoningiz, dadajoningiz qaysi harakat qildiki, biz salomimizdan xursand bo'lmoqchimiz. Kayfiyatiga kayfiyat ko'tarmoqchimiz. Kayfiyat qo'shmoqchimiz. Va shu bilan bir qatorda salomimizga ikki qatorda ismimiz bor edi. Shuni albatta daryoga tashlab bersangiz, o'qib yetkizib qo'yasiz deb iltimos qilganda, Mohira opa shuni o'qib bersa sizga mehribon ehtiyojingiz nomlaridan qabul qilib olasizlar. Qizim, mening yo'g'izim, jondan sevaman o'zim. Senga mening shu so'zim, aqlli bo'l, jon qizim. Jonim senga fido bo'lsin, har dam vaqt senga kulsin. Tabu joning sog' bo'lsin, jonimdan aziz qizim. Duo qilay tunu kun, qizim aqlli bo'lsin. Yaxshi ishlar boshlagin, uy ro'zg'orim xushlagin. Shirin so'z topsin tilingdan, mehr aytmasin tilingdan. Yorug' bo'lsin kul yuzing, jonimdan aziz qizim deb mana shunday joy bo'lgan satrlarni ayajoningiz, dadajoningiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa, yana bir bor aytib bo'lgan xursandchiliklar unutilmaslar. Har doim mana shunaqa yaqinlar baxtiga sog'lik salomat bo'lib, xush xursand bo'lib yuring. O'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yuring. Ancha bo'ldiki, dadajoningiz murojaat qilganda, qizim 14 yoshlarda qaytishi oldi, qizalog'im katta bo'lib qoldi. Xohladimki, maktablarni 5 baholarga tugatsin. Kelajakda ko'pdan ko'p
yaxshi ishlarni boshlasin. Universitetlarda o'qisin, a'lo baholarga o'qisin, vatanimizga, xalqimizga xizmat qilib tegarkan ajoyib qizaloq bo'lsin. Xatoyim sog'-salomat bo'ling, albatta xalqo xomas emas. Tug'ilgan tajriba bo'lgan taqdirdagi shartlarni ifloh etmasak, yaxshi ishlarimizga da to'masak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, nimadir kamda bo'lib qolar, sabab biz ajoyib bo'lgan taqdirimiz bor. Bitta qulay tanishib turasiz. Albatta bo'lsa turgan shaxslarni yo'q deraman, endi yaxshi tilaklar qilasiz. Qolgan mehmonlar, mezbonlardan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat, hammamiz qo'llab-quvvatlaymiz. Yo, I'm a man.
rahmat barchaga jamoamizdan uchun rahmat. Voqealar qanday voqealar kelgan ekan. Albatta endi shunday chiroyli bayram an'analarini davom ettiraylik. Marhamat hammamiz yaxshiroq turib olaylik. Esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Xab esdalikka qolada qolaversa, ta'rifsiz barchalarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat keldingiz. Davlat fotosessiya. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishlar, oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.